Dadasi, Hı? bir kuningizni menga bag'ishlay olasizmi? Ha. Faqat nima desam ham, nima qilsam ham chidaysiz. Xo'p, mayli. Kelishdik a? Hı. Mana bu nima ahvol? Yig'ishtirib yursangiz bo'lmaydimi? Farosat degan narsa bormi o'zi sizda? Qachongacha men sizni orqangizdan yig'ishtirib yuraman? Bo'lmay qara, nima do'stsan sen o'zingdan o'zing? Boya kelishdik-ku. Kelishdik. Mana bor ekan-ku pulingiz. Nimaga bu pul men so'ragan paytim yo'q-da, o'zi kelganda bor. Mandan pul daysiz, xuddi men faqat o'zimga ishlatadigandaqa bu pulni. Qachon pul so'rasam, urush janjal qilib tashlaysiz menga pulim yo'q, pulim yo'q deb. Cho'ntagingizda million millionlar pul turibdi. Siz qancha pul ishlatsangiz, men ham shuncha pul ishlatishga haqqim bor. Rasangiz bo'ldi qil, oshirib yuboryapsan. O'zi jahlim chiqib ketyapti mana. Chidayman dedingizmi? Chidang oxirigacha. Uf. Yo, men bu insonga aytdim-da, bozor qilib kelayotganingizda болгарский ham qo'shib oling dedim. Bitta ishni ikkita qilmasdan болгарский qo'shib olib kelsangiz nima bo'lardi? A? Hozir men chiqib kelaman magazinga. Yo, xo'p, esar ekansiz, esingizdan chiqib qolar ekan. Ha, bir og'iz telefon qilmaysizmi? Chidayman degansiz. Ha? Qayerga kelsan? Oyimni ko'rgani bugun yakshanba-yu. Borib ko'rib keling. Siz har ikki kunda borib kelsangiz mayli. Lekin men 3 oyda, 4 oyda borsam ham ruxsat yo'q. Xullas, bormaysiz oyingiznikiga. Uyda o'tirasiz bugun. Mengacha mana bunaqa gaplaringni qilmagin. Onamni ko'rgani boraman. Tushundingmi? Keyin menga mana bunaqa gap so'zlaring, qiliqlaring umuman yoqmayapti. Bo'ldi, yig'ishtir o'zingda bo'lgin. Tushundingmi? Chidamayman bundan ortiq. Agar yana bir marta ortiqcha gap gapirsang, basharingga sovoraman. Chidolmayman deng. O'zingizni qilgan muomalangizni o'zingizga ko'rsatsam, bir kun ham chidolmadingiz. Mana shunaqa jahldor holatda biror marta ko'rganmidingiz? Yo'q. Men sizni har kuni shu holatda ko'raman. Agar biz ayollar erimizga o'zidagi muomala qilsak, u oila bir kunda parokanda bo'ladi. Kutib turing. Men ham kiyinib chiqaman. Oyjonni ko'rgani birga boramiz.